Assalomu alaykum, mani ismim Nurxo'jayev Odilxon Talat o'g'li. 2001-yilda Toshkent shahrida tug'ilganman. 2017-yil Toshkent shahar muhandislar universiteti qoshidagi temir yo'l litseyi bitirdim. 2019-yil Moskva shahridagi NITU MISIS ekotex yo'nalishida bitirib, hozirgi paytda aksiyadorlik jamiyati temir yo'l kargoda raqamlashtirish bo'limida ishlayapman. Bu yo'nalish tanlaganimizni sababi shundaki, yoshlikdan shu ota dodolarimiz, buvilarimizni ko'rib, ularni ishlarini ko'rib, shu sohani qiziqtirib, kitoblarini o'qib, darslarini ko'rib, shunga qiziqish uyg'onganmiz edi. Mani dodamlar 40 yil davomida, buvimlar esa 45 yil davomida Toshkent temir yo'l muhandislar universitetida dars berishgan. Dadam shu universitetni tugatganlar. Yoshlikdan shunga qiziqish bo'lib, shu sohaga o'zimiz ham kelganmiz. Bizani ishdagi eng mas'uliyatli joyi bu bizaga direktor tomonidan qo'yilgan vazifalar deb bilaman. Bu individual vazifalar, bizaga qo'yilgan задача lar. Buning uchun bizaga vaqt ajratiladi, kerak bo'lsa yordam ajratiladi. Biza shuni ustida ishlab, bunga yechim topishimiz bizani bo'ynimizda. Biz raqamlashtirish boshqarmasi bo'lganimiz sababli bizda juda katta mas'uliyat bor. Bizning asosiy maqsadlarimiz bu qog'ozda hamma bor informatsiyani raqamlashtirib berish, uni kompyuterga solish va ishni yengillashtirib berish. Masalan olganda, A nuqtadan chiqib ketgan грузовой poyezdni B nuqtaga borishi, uni ko'rib turish, unga baho berish va hisobotini berish bizning maqsadimizda. Mening tasavvurimda inson qachon o'zini baxtli deb biladi? Qachonki qalbida, yuragida, oilasida, ota-onasini baxti, sog' salomat bo'lsa agar. Shu borada men o'zimni baxtli deb inson deb bilaman, chunki oilam tinch, ota-onam sog' salomat, ishim joyida. Men o'zimni baxtli inson deb bilaman. Yosh mutaxassislarga, o'zimni tengdoshlarimga maslahat beradigan bo'lsam, kasb tanlayotganda avvalambor o'zingizni, qalbingizni eshitishga maslahat berardim. Shoshilmasdan to'g'ri kasb tanlasangiz, kelajakda buyuk mutaxassis bo'lishingiz hech gap emas. Temir yo'l kargo tashkilotida loyihalar ustida ishlash uchun juda keng sharoitlar yaratilib berilgan. Nafaqat yoshlar uchun, balkim har bir xodimlar uchun direktor tomonimizdan har xil imkoniyatlar yaratib berilgan. Jumladan, raqamlashtirish bo'limini olsangiz, server xonalarni kiber xavfsizlik tomonidan kuchaytirish va hajmini oshirish loyihalari olib borilyapti. Aynan yosh mutaxassislar uchun loyihalar ustida ishlash imkoniyati juda keng yaratilgan. Aynan temir yo'l sohasida ishlaganimdan, hamkasblarim orasida obro'-e'tibor qozonganimdan, o'zbek o'g'loni va O'zbekiston temir yo'llarida ishlayotganimdan faxrlanaman. Mening kasbim, mening faxrim.